همه سلام دوستا، سیدار من همه بود تیو کناله. بودم سیدار دن در سایت دن کنکورس کتی افکن شو سایت خاخده که افلاشانمز کنکورس بو شو سایت نیم یعنی درامت کپ را آلش یوله شو ارقالی کنکورس که خاخده شد درامت کپ را آسو بگنه درسته ده باشرستان آلده منسته بگنه سایت بود مخشو من دوستا بزدی این گروه کنله بسه kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar va qo'ng'iroq tugmani ham bosishni unutmanglar do'stlar va telegramdagi kanalimiz ham bor kanalimiz ham videoni ostida qoldiraman shu kanaldan kerakli bo'lgan videolarni va programmalarni yuklab olsangiz bo'ladi do'stlar bo'lmasa videoni boshlasangiz aytgan aytmoqchi bo'lgan sayt mana bo'ldim biznes sayti anchadan beri ishlab kelyapmiz pul to'layapti va hozir konkurs ketyapti ekan konkursga qatnashish juda oson siz do'stlaringizni taklif qilishingiz kerak va siz ham do'stlaringiz ham pul kiritib bu saytda ishlagandan keyin siz konkursga qatnashasiz do'stlar mana ko'rgan uch olgan pullarim hozir men mana konkursga kiradi mana bu yerdagi bo'limdan shu bo'limga kirsak meni bundan chiqib keladi lekin hakker 900 bu men hozir 13 o'rindaman bo'lganlariga misol uchun birinchi o'ringa kim kelsa o'shanga priz 10,000 rubl priz beradi ikkinchi o'ringa 6,500 uchinchi o'ringa 3,700 qolganlarga kamroq kamroq qismi qismi beradi 200 300 400 500 1000 2000 beradi ular qisqasi do'stlar konkursga qatnashish kerak uning uchun ro'yxatni o'tib saytga pul kiritib va ishni boshlash kerak va do'stlaringizni ham taklif qilib do'stlar orqali mana shu konkursda rezyume yuklab olsa bo'ladi do'stlar biz hozir pul chiqarib ko'ramiz uch qolib ko'ramiz ko'rganingizda islo sana soat va 520 rubl hozir vazir hakka 900 payt pulni bildirs bilmaydi pul o'tkazib berdi qisqasi ishlash juda oson va hozirdan konkursga qatnashib pulingizni 2 barobar 3 barobar qilib olishingiz ham mumkin undan ham zo'r qilsa bo'ladi man почти oyiga konkursga qatnashgan paytlarim 3000 4000 5000 10000 rublgacha chiqarib olganman chiqarib olsa ham bo'ladi ko'proq qilib shuning uchun sizlarga ham shuni aytib o'tmoqchiman do'stlar video yoqqan bo'lsa layk bosishni unutmanglar va kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmanglar telegramdagi kanalimizga kirsalaringiz u yerga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni va programmalarni yuklab olsangiz bo'ladi do'stlar hammaga rahmat hammaga omad